işletmemiz şu ölçüden bunu koyuyoruz. Koyuyoruz sabah, biraz şundan koyuyoruz. Doğru mu? Benim sorularım bu kadar ki, yer mülkü, yer salıbı ve mülk salıbı yer nasıl? Bana şu salıbı, bize, onlar da kaçtaydı, doğru zor görüyorlar, yorumluyorlar. Bölemezliğimiz caizli, caizmez. Hop. Soliqlar to'g'risida kecha ham bir kishi savol berdi, kecha mi oldingi kuni? Ha, kecha ekan. Soliqlar to'g'risida islom ulamolari aytadiki, soliqlar vaz'iy soliqlar deyiladi. Vaz'iy degani shariat tomonidan qo'yilgan soliq emas. Shariatda nima bor o'zi? Shariatda zakot bor. Fitr sadaqa bor. Hadiya bor, vasiyat bor yoki xiba qilish bor, uning o'zini yo'llari bor. Zakot strukturasi hamma iqtisodiy narsalarni yechadi shariatda. Endi vaz'iy qonunlar degani davlat o'zini jamiyatdagi holatidan kelib chiqib iqtisodiy soliqlarni soladi. Bu soliqlar ishlatayotgan narsamizga bog'liq, yashab turgan jamiyatimizga bog'liq. Ular nima qilinadi desa, ular ma'ruf shaklda bo'lsa to'lanadi. Ma'ruf shakl nima degani? Haddan oshiq qimmat bo'lib ketmasa. Masalan, siz bilan bizga zulm qilib qimmat qilib yuborgan bo'lsa, uni o'ylab ko'rish kerak deydi. Ulamolar uni masalasini ko'radi. Bunda ham odam o'zidan chiqarib olmaydi. Masalan, davlatning solig'i menga qimmat degan gapni o'zi belgilamaydi. O'zi odatda urfdan qimmat. Masalan, suvni narxi 10 ming desangiz, davlat sizga buni 1 milliondan sotaman deb majburlayapti. Unda to'lamaslikka haqqimiz bor. Chunki haddan ziyodda 10 ming so'm narsani nimaga 1 millionga sotyapti? Unda haqqimiz bor. Lekin odatiy shaklda bo'lsa, uni to'lash kerak. Nimaga degan savolga ulamolar javob beradi. Chunki masalan, gazni ishlatdikda ma'lum bir miqdorini ishlatdik, biz yoqib yo'q qildik. Pulini to'lamasak, o'sha yoqib yo'q qilingan narsaning narxi yo'qolib ketmaydi. U bir joyga qarz bo'lib yoziladi. Siz gaplashib o'zingizni qutqarib qolarsiz, lekin u siz ishlatgan mablag' xalqqa chochvoriladi. Siz to'lamaganingiz uchun boshqa odamning zimmasiga yuklanadi. O'shaning uchun ko'pga kelgan to'y degan maqol shu. Ko'pga kelgan to'y, ko'pchiligini ichida ishlatyapmizmi shuni? Ishlatganimizga pulni to'lashimiz kerak. Yer noligi ham shu. O penya boshqa narsa. Tushundim, hozir kelyapman. Yer solig'i nima uchun qo'yiladi desa, yerdan foydalanishimiz shartligini bildirish uchun qo'yiladi. Tushundingizmi? Yerni olib qo'ydingiz, ishlatmasangiz, quruq siz ham foydalanmayapsiz, boshqa ham foydalanmayapti, davlat ham foydalanmayapti, quruq sizda yotibdi. Davlat nima qiladi? Soliq soladi unga. Soliq soladi nimaga? Yo ishlatib foyda keltiring, solig'ini to'lang yoki boshqa odamga bering deydi. Maqsad shu, bu shariatda ham bor. Bir yer ekilmasa, davlat olib qo'yadi uni. Nimaga ekmayapsan deydi. Ek, foydalansin deydi. O'shani boshqacha ko'rinishi. Endi ribo strukturasi, bu alohida mavzu. Men har doim aytayapman, ribo shariatda harom. Shar'iy nuqtai nazardan joiz emas. Lekin bugungi kundagi iqtisodiy strukturamizning 99% shu strukturada aylanyapti. Qochib qutulish iloji yo'q. Hammani cho'ntagida pul kartochkasi bor. To'g'rimi? Telefon ishlatyapmiz. Pul tashlayapmiz, pul olyapmiz, oylik kartochkaga tushyapti. Hammasida ribo strukturasi aylanyapti. Nima qilinadi desa, iloji boricha riboga o'tib ketmaydigan yo'lni qilinadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam qiyomatga yaqin ribo shu darajada kengayib ketadiki, saqlanaman degan odamga ham changi uradi deganlar. Changi bosayotibdi hamma yo'lni. Nima qilish kerak? Iloji boricha yer solig'ini to'layotgan odam riboga o'tkazmasdan vaqtida to'lab qo'ysin. O'tib ketsa o'zi gunohkor bo'ladi. Agar o'sha riboni to'lamaslik usuli bo'lsa to'lamasin. Shariat buni ham aytadi. Bir odamdan qarz oldi, berdi qildingiz. Masalan deylik, sizga 10 ming berdi, lekin ribo qo'yib qo'ygan ustiga. 10 mingni to'ladingiz haligi odamga, ustida 5 ming ribosi bor. O'sha 5 ming ribosini to'la desa, agar
imkoniyatini topsa to'lamaslikka haqqi bor. Nimaga tanini to'lab bordi? Riboni to'lamaslikka haqqi bor. Lekin riboni to'lamaslik oqibatida yana unga zarar keladigan bo'lsa, qutulish uchun to'lashga ruxsat beriladi. Tushunarlimi?